Alo, assalomu alaykum. Assalomu Bibi Sora bilan bog'landikmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz singiljonim, sog'-salomatmisiz? Hava. Salomat bo'ling. Sizni bugungi tavallud ayyomlari shukronalik kunlari. Allohimga banda Habibiga chin umid bo'lgan kuningiz, shukrona ayyomingiz bilan muborakbod etamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Yaratgan Alloh umringizni uzoq, sog'-omon saqlasin. Har yerda yuzingiz yorug', martabangiz ham hamisha ulug' bo'lishini Allohdan so'rab qolaman. Rahmat. Salomat bo'ling. Albatta o'zim tanishtirib o'tsam, ayni daqiqalarda siz bilan kutilmagan qo'ng'iroq loyihasi va shu loyihani boshlovchisi Donoxon bo'laman. Albatta bugun bizning loyihamizga bir yaqin insonlaringiz tomonidan chiroyli bo'lgan tabriknoma adreslari yetib kelgan. Shu o'rinda bir savol berib o'taman. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi yaqin insoningiz bo'lishi mumkin? Mana shunday chiroyli bo'lgan tabriknoma adreslari egasi. Dadam. Albatta, juda ham to'g'ri. Sizni bugungi ayyomlar bilan chiroyli tarzda tabriklab, qavsizini chiroyli tarzda etkash niyat qilgan insoni bu albatta dadajoningiz Rahmatjon aka bo'ladilar. Ilohim barcha yaqinlari baxtiga hamisha sog' salomat bo'lib yuring va ularga o'z hamrohligida buvajoningiz Amatjon aka nomlaridan, buvijoningiz Oyjon opajonlar nomlaridan, barcha yaqinlaringiz, singiljoningiz Kumushoy nomlaridan, barcha yaqinlar, qarindoshlar, oila a'zolaringiz nomlaridan tabriklar qoldilar. Rahmat. Salomat bo'ling. Ilohim barcha yaqinlaringiz baxtiga singiljonim hamisha sog' salomat bo'lib yuring. Rahmat. Salomat bo'ling. Ijozat bersangiz, sizga atalgan chiroyli bo'lgan tabriknoma adreslari bor ekan, ruxsatingiz bilan uni ham o'qib eshittirsam maylimi? Rahmat. Assalomu alaykum qizalog'im. Mening eng katta boyligim hayotimning eng shirin mevasi. Bugun mening qalbimdagi eng yorqin kunlardan biri. Chunki aynan bugun sen dunyoga kelib, hayotimni ma'no va baxt bilan to'ldirding. Seni birinchi marta ko'zlarimga boqib jilmayganingda dunyodagi eng chiroyli manzara ham senga teng kela olmasligini bildim. Men seni qo'limda ko'tarib ellikbor qizim deb ataganimda qalbimga shunday kuchli sevgi kirdiki, u sevgi hech qachon kamaymaydi, aksincha yildan yilga yanada kuchayadi. Sen ulg'aygan sayin meni ham birga ulg'aydim. Sen o'rgangan sayin meni ham hayotdan yangi saboqlar oldim. Qizim, sen mening faxri, orzu-umidlarimning davomchisi va har bir kunimning eng katta ilhomisan. Har bir yutug'ingda qalbimda quvonch gullari ochiladi, har bir mashaqqatingda yuragim senga qalqoni bo'lishga shoshadi. Men sening kelajaging yorqin bo'lish uchun yo'ling doimo ochiq, baxting to'kin, sog'liging butun bo'lish uchun tinmay duo qilaman. Hayotingda uchraydigan sinovlar seni sindirmasin, aksincha seni yanada kuchli va dono qilsin. Sen bilan juda ham faxrlanaman qizalog'im. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Shuni hamisha yodingda tut. Men sen uchun faqat dadajoning emasman, balki eng yaqin do'st, sirdosh va eng katta tayanchingman. Qayerda bo'lishingdan qat'iy nazar, yuragim seni doimo quchoqlab turadi. Men seni juda ham yaxshi ko'raman, mo'jizam. Sen bilan juda ham faxrlanaman va sendan juda ham umidim katta. Xudo xohlasa kelajakda eng zo'r oliygohlar talabasi bo'lishimga albatta ishonchim komil. Seni juda ham yaxshi ko'ruvchi, jonida ortiq ko'ruvchi dadajoningdan. Dilding bag'rimiz to'ldi. Yuzimiz ham baxtimiz kuldi. Olam birdan charog'oni bo'ldi, jonim qizim, jahonim qizim. O'z tilingda so'zlab charog'oni kulgularing bilan kuldirib, g'amlarimiz ortda qoldirib, baxtlar sochding bir donam qizim. Nimalarga tikilib qolding? Nega buncha o'ylarga to'lding? Kulding, so'na qovog'ing solding, bu dunyoda hayronim qizim. O'zim sho'xman seni erkalab, mayingina sochlaring silab, manglayingga asta bostimlab. Jannat bo'yli rayhonim qizim. Balolardan asrasin egam. Ey bugunim, ey mening ertam, nurli qarog'im erkam, jonim qizim, jahonim qizim deya chiroyli bo'lgan tabriknoma adreslarini yo'lla qoldilar. Ayni fursatda suhbatimiz loyihamiz tomonidan yozib olinmoqda. Sizni ham o'z yaqinlaringizga yetarli so'zlaringiz bo'lsa, marhamat loyihamiz orqali bemalol yo'llashingiz mumkin. Dadajonisini yaxshi ko'radi ekan. Buvasini, hammasini, ukalarni hammasini yaxshi ko'radi ekan. Salomat bo'linglar ilohim. Dadajonim sog' bo'linglar. Ilohim. Allohim panohimda bo'lg'ay Xudoyim. Ilohim.
Ilohim aytganingiz kelsin, salomat bo'ling. Siz ham hamisha nevarajonlari baxtiga onajonim hamisha sog' salomat bo'lib yuring. Ilohim shu nevarajoningizning baxt va kamolini, rohatini, to'ylarni ko'rib yurish ilohim nasib aylasin. Ilohim. Salomat bo'ling. Sen sog' salomat bo'lgaysiz, Xudoyim. Ilohim. Ko'rimizdan bereket qilsin. Farzandli bo'lsangiz, Xudoyim farzandlaringizni kamollarini ko'rib bersin. Ilohim. Sog'lom bo'lsangiz, shunning yaxshi, iymonli, insonli, vijdonli insonga yor bo'lgaysiz, Xudoyim. Ilohim. Alloh o'z panohida saqlagay, Xudoyim. Ilohim. Sog'lom bo'lgaysiz. Salomat bo'ling. Ilohim aytganingiz kelsin, rahmat ekan. Siz ham barcha yaqinlari baxtiga hamisha sog' salomat bo'lib yuring. Tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat jonim. Salomat bo'ling. Hay sen buncha shirin, so'zlaring shuncha shirin, erkatoyim yuzi hoyim qizalog'im. Kulsang unda shirin, kulgingda bol yashirin, qani jonim, mani jonim qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im, yuragimda mador yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im, dilim sanga xumor yaxshiyam san bor qizalog'im. Benga yursang agar, baxtliman kulsang agar, so'zi bolim, gul jamolim qizalog'im. Aytginni tilaging, buncha go'zal ko'ylaging, ko'zi chog'im, qo'g'irchog'im, ko'zmunchog'im, hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im, yuragimda mador yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im, dilim sanga xumor yaxshiyam san bor qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im, yuragimda mador yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im, dilim sanga xumor yaxshiyam san bor qizalog'im. Hoy sen buncha shirin, so'zlaring shuncha shirin, erkatoyim yuzi hoyim qizalog'im. Kulsang unda shirin, kulgingda bol yashirin, qani jonim, mani jonim qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im, yuragimda mador yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im, dilim sanga xumor yaxshiyam san bor qizalog'im.